assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari surunkali tanzillitning xalqona davosiga oid tavsiyalarni sizlarga havola etamiz surunkali tanzillit asosan burundan qiynalib nafas olish burun yondosh bo'shliqlarining yallig'lanishi chirigan tishlar sababli yuzaga keladi buning oldini olish uchun dastlab bo'yinni o'rab issiq saqlash kerak xalqona davo usullariga kelsak 1 litrli choynakka 1 choy qoshiq moychechak ma gulining maydalanganidan solib ustidan qaynoq suv quyiladi va 1 soat o'rab qo'yiladi keyin iliq holatda kun davomida suv va choy o'rnida ichiladi yana bir usul har kuni kechqurun uyquga yotishdan oldin 3 litrli choynakka 2 litr qaynoq suv solib choynakning qopqog'i ochib qo'yiladi bosh va choynak ustidan issiq ko'rpa yoki hammom sochig'i yopiladi choynak bug'idan besh daqiqa davomida nafas olinadi keyin issiqqina o'ranib yotiladi davolanish muddati o'n kun yana bir tavsiyamiz qizil lavlagi beqiyos madadkor muolajani bajarish tartibi quyidagicha bir dona to'q qizil rangdagi lavlagining dum qismi olinib yaxshilab yuviladi so'ng po'sti bilan qirg'ishning mayda teshigidan o'tkaziladi olingan lavlagi massasi emal kastrulkaga solinib unga teng miqdorda qaynatilgan suv qo'shiladi idish qopqog'i mahkam yopilib yetti soat tindirishga qo'yiladi belgilangan muddat o'tgach suzib olinadi tomoq ushbu tindirma bilan har kuni uch to'rt mahal chayib turiladi muolaja kasallik chekunguncha davom ettiriladi yuqoridagi tavsiyalarimiz sizga ham foyda bersa bundan xursand bo'lamiz